Qizlar, agar uylarda 300 gramm qiyma topilsa, uydagilarga bugun noodatiy ovqat tayyorlab bermaysizlarmi? Ayniqsa mehmonlarga bitta sho'sili tayyorlab beringlar. Shunaqa ko'p duo olasizlar, guruchli garnir bilan zo'r ketadi. Xullas, qiymaga maydalab to'g'ralgan piyoz, tuxum, non talqoni, ziravorlar, oxirida ozgina yog' quyib, qiymamizdan urib-urib pishitib olamiz. Ana endi uylardagi bor piyalani topib olamiz, ichini yog'lab olib, kotletimizni qo'yib olamiz. O'rtasini ochiq qoldirib, ichiga qirg'ichdan chiqarilgan ser, bir bo'lak pomidor ham qo'yish esingizdan chiqmasin. Eng ustiga 3 ta tuxumni, ko'kat, tuz, sut hammasini atala qilib olamiz. Ustidan quyib chiqamiz va oldindan qizib turgan duxovkaga yuborsak bo'ldi. Tayyorlanish shunaqa oson qizlar. Uydagilar kelishdan oldin yoniga salat, garnirlar bilan dasturxonga tortib, qanaqa chiqqanini bitta so'rab ko'ringlar va kommentariyada yoshi esingizdan chiqmasin. Haytgancha yaqinlarga ulashib qo'yish esingizdan chiqmasin. Ular ham xursand bo'lishadi.